çıkar daim gözünüzden ustazlar. Mihr nurunuz yağar daim gözünüzden ustazlar. Okuyucular, bugün bizim mashg'ulotimizda kasblar haqida suhbat olib boramiz. Xo'p, yoqtirgan kasblaring haqida kim fikr bildiradi? Qani o'g'lim? Men kelajakda matematik o'qituvchisi bo'lmoqchiman. Xo'p, barakalla. Gunozaxon, kelajakda ichki ishlar xodimi bo'lmoqchiman, chunki vatanimga xizmat qilib, insonlarga yordam qilishni xohlayman. Barakalla. Mumkinmi? Mumkin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Surayyo, keldingiz. Ustoz, rahmat. Ustoz, sizni 1 oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Doim sog'-salomat bo'ling. Ustoz, sizga kattakon rahmat. Kelajak avlodga bilim berishdan charchamang. Doim sog'-salomat bo'ling. Rahmat qizim, rahmat. E'tibor uchun katta rahmat. Sog' bo'ling. Yog'ar doim ko'zingizdan.